Olmasdan o'tirasanmi? Qancha problemalarimiz bor. Sigaretam tugatdi. Xullas, problema bor. Menga pul kerak. Tema bor. Xo'sh, Bitta boy uyiga tushamiz. opasini emasmi? Xavotir olma, chetga ketgan. Ertaga urib. Siz? Behruz aka, hamma men bilan otamni boyligi uchun o'zini manfaatini yo'lida gaplashishga harakat qiladi. Siz unaqa emassiz, siz boshqachasiz. Men unaqa ish qilolmas ekanman. Tushunmadim. Nima deganing bu? Bu boshqacha qiz aka. Uni yaxshi ko'rib qoldim. Vijdonim yo'l qo'ymaydi. Ko'ramiz vijdoning sani haqqa javob borishini. Hali qarab tur, o'sha qizingni uyiga o'zing o'g'irlikka tushasan. Siz boshqachasiz. Ko'ramiz vijdoning sani haqqa javob borishini.